boşluğuna payda bulun. Şu fırsattan faydalanıp sanatkar dostlarımızı ben şu futbol maydanlarına taklif kumakçıman kelirler şu hadi birbirimizi, kemçililerimizi, bolar bolmaz gaplarımızı oynayı cihan arkalığı gapirgandan ko'ra ben sizlerini ben şu futbol o'yingohlariga taklif qilmoqchiman. Qani kimda kamanda bo'lsa kelib o'ynash niyatingizda bo'lsa bemalol murojaat qilinglar. Mani kamandam, mani o'zimni shu guruhim bizani kamandamiz har doim futbol o'yinlariga tayyor. Rahmatlilarga mani sizni mana shu ba'zi ko'rsatuvlaringizdan mani ko'nglim to'lmaydi. Sababi nima? Sabab shuki, mana ko'rsatuvlaringizda shu san'atkorlarimiz chiqishadi. Chet el muzikasidan, hinddan opti, arabdan opti, turkdan opti deb gapirishadi. Lekin orqasidan chiqib, yana o'zligi shu narsadan foydalanib turishadi. Men shunga tushunmayman. Nimaga? Shunaqa narsalarga men yo'l qo'yiladi masalan. Masalan, mana o'zimni bunga boshqacha fikrim bor. Masalan, rahmatlilarga mana O'zbekistonimiz dunyo miqyosiga ko'tarilib, mana Xudoga shukr, butun dunyo bizani tan oldi. Lekin biz masalan o'zimizni san'atimizni ham dunyo miqyosiga olib chiqishimiz kerak-ku. To'g'ri. Men bir narsani aytishim kerakki, men masalan to'la to'kis bir kuydan foydalanaman deya olmayman. Lekin bir shu jarayon shunaqa bo'ladiki, ijodkorlik elementi bo'ladiki, ben şunu olmasam ilacım bo'lmaydi rahmatlilarga. Ben de şuna kadar bo'ladi ki badanım cimrilikdi, şunu bari qo'shib qilishim kerak edi bo'layman. Lekin ilacım yok. Badanım cimrilik, şu qanaqadir elementdan foydalanaman. Lekin bir narsani aytib qo'yishim kerak, mana shuncha qo'shiq yaratgan bo'lsam, foydalangan bo'lsam, lekin men hali biron marta yo konsertda yo edbetda bu mani qo'shig'im, bu mani kuyim degan joyim bo'lgan emas. Vaholanki 90% baribir 90%ini men o'zim mehnat qilaman shunga. Kallam ishlataman, o'tiraman, 2-10 soatlab, 20 soatlab o'tiraman kerak bo'lsa. Lekin o'zidan o'zi bo'lmaydi buni chiqarish, bu qo'shiqni. Lekin ba'zi bir qo'shiqchilarimiz bor. Masalan, shu kuylardan foydalanib turib, vaholanki yana qolganiga o'zini taxallusini qo'yib qo'ygan joylari ham bor. Lekin bu mening qo'shig'im. Bu mening qo'shig'im. Palonchi pistonchi degan joylari ko'p, pistonchi degan joylari bor.